Shu on ko'zlaringizni sekin yuming va quloqlaringizni to'rt oching. Bugun sening hayotingning eng baxtli kuni, chunki sevganing bilan u saodatli uyinga kirasan. U baxtli xonadoningga va nihoyat borasan. Balki hech ham tanimagan qarindoshlaring va yaqinlaring atrofingni butunlay o'rab olgan. Har kelgan odamlar bir-biringizga qanchalik munosib ekanligingizni aytishmoqda. Uzoqdan sizni ota-onangiz sevinchidan ko'z yoshlaringizla kuzatib, dildan xursand bo'lishmoqda. Ha, sen ham baxtlisan. Chunki yillardir, kunlar, daqiqalar sanading va bugun birga bo'lish uchun intilding. Bir tarafdan rafiqangga qarab tabassum qilar ekansan, boshqa yoqdan ustinga taqib qo'yilgan zinatlarga qaraysan va xarid qiladigan mashinangni hisoblayapsan. Ha, tort ham kesildi, ichimliklar ichildi. Ichkarida bayramona kayfiyat. Hamma baxtli. Sen ulardan ham baxtlisan. Uzoqdan kulgularni eshitayotganing u kishi esa yo'lakning boshidagi aqldan ozgan amaking Dursun. Onang bu voqealarni uzoqdan ko'rib tabassum qilsa ham, qachon nigohi sizlar tomon tushsa, birdan uydagi yolg'iz qolishini eslaydi va yana ko'zlari yoshga to'ladi. Gavjumlik va xursandchilikni ko'rib, sen yanada xursand bo'lyapsan. Ammo birdan uzoqdan seni ko'rgan va sen uni ko'rinishidan taniy olmaydiganing bir odam ko'zingga ilinadi. Yuzi qorong'u, nursiz suratli biri. Uzoqdan seni xiylali boqishlar kuzatib turibdi. Eng baxtli kuningda, to'ying kuni bo'ladigan ishmi bu? Atrofdagilardan so'raysan, acaba bu odamni tanigan inson bormi, deya. Javob yo'q. Oldin hech kim ko'rmagan, hech kim eshitmagan ekan. Ayni rafiqing bilan o'tirar oning, uzoqdan odamning beixtiyor lablari orqali so'zlarini o'qiysan. Birozdan sodir bo'ladiganlarni tomosha qil, deyapti senga. Sovuq terga botyapsan. Hamma qo'riqchilar o'z joylarida joylashgan. Ajabo, nima bo'lar ekan? Bu odam nima sababdan tahdidlar bilan gapirdi? Yana eng baxtli kuningda. Yorug'lik asta-sekin so'nmoqda. Musiqa sekin-asta to'xtamoqda. Katta bir ekranda video boshlamoqda. Videoning hali ilk soniyalaridan, hali ilk daqiqalardan nima ekanligini tushunyapsan. Hammadan saqlagan u jirkanch gunohlaring qanday qilib u odamning qo'liga o'tdi? Va eng baxtli kuningda odamlarning orasida qanday ko'rsatilishi mumkin? Katta bir ekranda amakilaringning, tog'alaringning, vaqtida nasihat qilgan odamlaringning, xo'jayinlik qilgan ishchoyingdagi ishchilaringning hammasining oldida yillardir saqlaganing u gunohlarni qanday qilib ular shu on ko'rsatilishi mumkin? Videoning hali endi 3-chi daqiqasi, lekin sen 3 asrdir nafas ola olmagan kabisan. Qila olishing mumkin bo'lgan narsa esa duo qilishlik. Allohim, iltimos, biror narsa qilsang bu video qo'yilmasa. Ya Robbi, ya Robbim, iltimos, bu jirkanch gunohlarimdan biror kimsaning xabari bo'lmasin. Senga va'da beraman. O'tinaman. Endi hech qachon yomon ish qilmayman. Ont ichaman. Yetarki bilishmasin. Men senga bugundan boshlab haqqingga qullik qilaman, ya Robbi. Balki sening to'yingda bunday holat bo'lmasligi mumkin. Ammo hisob-kitob qilinadigan kun keladi. Yashirgan nima narsang bo'lsa, saqlagan qancha gunohing bo'lsa, har biri hisob kuni mahsharda, ko'pchilik orasida taniganing, sevganing, qochganing, sir saqlaganing insonlaringning oldida bir kelinning sepsandig'i ochilgani kabi ochilajak. Hammasi uchun javob berajaksan. Kimsaning? Ha, hech kimning bilishini istamaganing, bu qadar jirkanch gunohlaring bor ekan, seningcha tavba qilish vaqti kelmadimi? Senda bu qadar gunoh bor ekan va Alloh ham tavba qilishingni kutar ekan, sen hali hamon orqaga qadam tashla. To'ying kunida, oxirat kunida, mahshar kunida ko'pchilik ichida sharmanda qilishingni kutayotgan bo'lsang, sen marhamatga loyiq emassan, birodarim. Desangchi, yo Rob, menga gunoh ishlar yarashmayapti, ammo senga kechirishlik yarashadi. Iltimos, iltimos, kechirgan qullaringdan biri men bo'lay, yo Rob, desangchi. Qaytgancha, oxiratda to'yingiz kunida qilgan xato va gunohlaringizni kuzatish ehtimoli ham bor. Mening fikrimcha, to'ylaringizga e'tiborli bo'ling. Siz aytishingiz mumkin, bir martagina turmush quraman. Faqatgina bir bor, to'yim kunida boshimni ochsam nima bo'ladi? Axir bir martagina mehmonlar keladi. Bu to'yni bir bor, Alloh xohlamagandek, ichkilik bilan o'tkazsam nima bo'ladi? Bir bor. Aziz birodarim, ishni xavfli tomoni shu zotdan.
Bir marotaba bo'ladi. Bir marotaba, bir marta bo'lsa, bu ochiq oydin sinov demak. Va hech qachon ortga qaytish yo'q demak. Bir marotaba. 1